Ahay, Kamilopang kuchaydi. Kamilopang umuman bosar tusarını bilmay qoldi. Kamilopangni joy endi rekta. Ahay, bazra negatif yozishni boshladi. Kamilopang shunchalik kuchaydiki, TikTokda rekta bermay endi bir kami YouTubeda ham trendda yuryapti. Endi YouTubeda ham shaxsiy kanali bor opang, opang juda kuchaydi. Opang mashina oldi, samokat oldi, uni ustiga o'lgan tepgan qilib, negativchilar asabiga o'ynayapti. Opangni efirida va opangni podpiskalarining orasida faqatgina akang kuchaydilar bor. Ahay, Kamil opang rekti bermaydi endi. Kamil opang kuchaydi uji. Kamil opang kuchayganidan komment orasida negativchilar uji boshladi urishdi. Kamil opang umuman negativchilarga e'tibor bermaydi uji. Negativchilar o'zini patini o'zi yulib yotibdi uji. Ahay, Kamil opang juda kuchaydi. Umuman bozor tusirini bilmay qoldi. YouTube'da kanal ochganini ba'zi birovlar bilmaydi. TikTokdan videosini olib YouTube'ga qo'yib yotishibdi. Kamil opang kuchaydi. Ishonmayotgan bo'lsang kirib ko'rgin. Ahay, opangni faqatgina joyi trendda va rekta turadi. Kamil opang kuchaydi uji.